Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun Lendhouse kompaniyasi mamlakatimizdagi yirik banklardan biri Ipoteka bank bilan hamkorlikda Lendhouse oson loyihasini taqdim etadi. Ushbu loyiha tez orada bitadigan obyektlarimiz O'rikzor Residence, Bobur mahalla va Sokin makon turar joy majmualariga amal qiladi. Endilikda siz boshlang'ich to'lovning atigi 20% ni amalga oshirib, orzuyingizdagi xonadonga ega bo'lishingiz mumkin. Bu qanday ishlaydi? Uy joyni moliyalashtirish bo'yicha alohida kredit loyihasi ishlab chiqdik. Bunda fuqarolarga bir muncha qulayliklar mavjud. Aholiga himoyalangan uy joyni moliyalashtirish tizimi yaratildi. Qurilayotgan uy joylar to'lovi bosqichma bosqich amalga oshiriladi. Natijada qurilish davridagi oyma oy to'lovlari bor yo'g'i 2 million 800 dan boshlanadi. Ushbu loyihadan barcha yurtdoshlarimiz foydalanishlari mumkin. Ipoteka bank imkoniyat yaratadi. Batafsil ma'lumot uchun ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Unutmang, Lendhouse kompaniyasi o'z mijozlariga doimo eng yaxshilarini tuhfa etadi.